Turkiyadan xo'layni qizi kelyapti. Ana shunga uylanasan. Uylanmayman man. Hey, aytganini qil. Po'cha, man keldim. Yaxshi keldingmi, qizim? Ha, rahmat, o'zlaringiz yaxshimi? Azim akam qalin? Ana molxonada bor, bir syurpriz bersin. Bir yettayam rasso bo'lgan erkakni omadi bilan o'ynash bilmaydi. Kim bu kuchuk Svet? Qalay? Po'cha, bir bizani yolg'iz qoldirsangiz, отдельно gaplashsak. Ha. Ey, Ketmang, bacham. ketmang, ketmang. Xo'sh, nimalarga qiziqasiz? Ey xudojon, yolg'iz o'tishga qiziqaman. Siz nimaga qiziqasiz? Man duet aytishga qiziqaman. Ya butun duet qildingizki, man siz bilan duet aytamanmi hozir? O'zimdan kulib boqasiz, chakana gullar taqasiz, menga juda yoqasiz, xolamning o'g'li. Oy desa oydek yuzi, boldan ham shirin so'zi, farishtaning naq o'zi, xolamning qizi. Umrim. Umringga. O'zimdan.